Restoranda grafini 90 ming turadigan bu moxittoni qulupnay arzon payti qishga yopamiz. Birinchi kattagina kastrulkaga suv bilan shakarni solib qaynatib sirop tayyorlab olamiz. Bankalarni sterillab olamiz. Qulupnayni yuvib bandlaridan tozalab, limon yalpizlarini ham tayyor qilib olamiz. Bankalarni duxovkada 170 gradusda 10 daqiqa sterillab oldim. Sterillangan bankalarga avval qulupnay, limon, keyin yalpizni solamiz. Gazda shaqillab qaynab turgan siropni bankalarga to'ldiramiz. Ustiga sterillangan krishkani yopib, zakrivalkani o'zbekchasini topolmadim. Bilsanglar kommentariyga yozib yuboringlar. Xullas, qopqog'ini mahkam qilib yopamiz. Moxittolarni yaxshilab chayqatib, teskari aylantirib, ustini 2-3 kunga dasturxon yoki adyol bilan o'rab qo'yamiz. Keyin qishgacha salqin joyda saqlaymiz. To'xting, hali video tugamadi. Sizga shunaqa sifatli chini naborlar kerak bo'lsa, Albina brendidan xarid qilishingiz mumkin. Sizga qulay bo'lishi uchun pastda Albina profilini qoldirdim. Kirib chini naborlarni bundan ham chiroyli rasvetkalarini tanlab xarid qiling.